assalomu alaykum aziz o'quvchilar hurmatli ota onalar navbatdagi va bu o'quv yilidagi so'nggi ona tili darsimizni boshlaymiz qani hammangiz ona tili darsiga tayyorlanib olingchi bugun biz ona tili darsidan ham qiziq bo'lgan topshiriqlarni yana bajarishda davom etamiz bugun biz 4 yil davomida ona tilidan siz bilan qanday bilimlar egallaganimiz haqida gaplashamiz siz tayyormisiz unday bo'lsa marhamat o'quv qurollaringizni olib qulay holatda o'tirib oling daftarni to'g'ri qo'yish ham esingizdan chiqmasin aziz o'quvchilar ona tili darslarini biz 1 sinfdan boshlaganimizda albatta uni turli xil bo'limlar yuzasidan o'rganib keldik to'g'rimi keling endi mana shu olgan bilimlarimizni bir tizimga solib olsak ona tili uni biz gap so'z va tovushlarga ajratib o'rgandik demak tilimizni tovushlar orqali so'zlar orqali va gaplar orqali o'rgandik desak ham bo'ladi biz maktabga kelgunga qadar gaplashishni so'zlashishni o'z fikrimizni bildirishni bilar edik endi esa uni ilmiy tomonlama qanday to'g'ri gapirishni o'rgandik o'z navbatida aziz o'quvchilar gap ham turlarga bo'linar edi eslab o'ting qanday turlari bor edi ayrimlarini eslab o'tamiz darak gaplar so'roq gaplar his hayajon gaplar buyruq istak gaplar to'g'rimi mana bu gaplarimiz bilan tanishdik ularni bir biridan farqini o'rgandik va albatta biz ularni qanday yozilishi bir biridan qanday ajratishni ham bilib oldik gap haqida demak biz nafaqat uning ifoda maqsadiga ko'ra turlari bo'yicha balki gapni bo'laklari bo'yicha ham o'rgandik demak gapda so'zlar bo'laklarga bo'linar edi ular barakalla ikki bo'lak edi bosh bo'lak va to'g'ri ikkinchi darajali bo'lak bosh bo'laklarimiz o'z navbatida yana to'g'ri ikki bo'lakka bo'linar edi u ega va kesim ikkinchi darajali bo'laklarimiz esa aziz o'quvchilar ular ham bo'laklarga bo'linadi faqat siz uni yuqori sinflarda o'tas e'tibor bering men hech qaysining nomini yozmadim ular 3 turga bo'linadi siz uni yuqori sinfga o'tganda albatta o'qib o'rganib olasiz bu sizga yuqori sinfda o'rganiladigan bilimlardan biri Demek siz gap haqida uning bo'laklari gapning turlari boshlang'ich sinfda o'rgangan bilimlaringizni yuqori sinfda to'ldirishga imkon borligini bilib oldingiz navbatdagi bo'limimiz demak so'z bo'limiga o'tamiz so'z nutqimizda juda ham ko'p edi to'g'rimi ularni o'rganish qulay bo'lishi uchun biz uni barakalla turkumlarga ajratib o'rganganmiz ularni nimasiga qarab turkumlarga ajratar edik to'g'ri so'rog'iga va predmetning nimasini bildirishiga qarab turib demak bizda predmetni nomini bildirgan so'zlar ot belgisini bildirgan so'zlar sifat sonini miqdorini bildirgan so'zlar son harakatini bildirgan so'zlar esa fe'l deyilardi e'tibor bering aziz o'quvchilar to'rtta so'z turkumimizdan tashqari yana joyimiz bor bu degani so'z turkumlarimiz o'zi oltita biz boshlang'ich sinfda ularni to'rttasi bilan tanishamiz ikkitasi bilan esa siz yuqori sinfda tanishasiz ammo ularning nomlarini bilar edik bular olmosh va ravish so'z turkumlari aziz o'quvchilar biz bu so'z turkumlarni ayrimlar demak olmoshda qisman tanishib o'tdik kishilik olmoshlarni esladingizmi qolgan ma'lumotlarni siz yuqori sinfda o'rganasiz bundan tashqari aziz o'quvchilar yana shunday so'zlar bor edi ularni biz so'z turkumlari derdiku ularni yordamchi hech qanday so'roqqa javob bo'lmaydi ularni biz gap bo'lagi vazifasida qo'llamaymiz deb o'rganganmiz esingizdami ana shu so'z turkumlari ham mavjud bunday so'z turkumlar haqida siz yuqori sinflarda gaplashasiz demak so'z turkumlarimizni biz mustaqil va yordamchi so'z turkumlariga bo'lib olamiz ular haqida esa siz yuqori sinflarda o'rganasiz endi esa aziz o'quvchilar bizda tovush va harf nutqimizning eng kichik bo'lagi tovush va harflar haqida bu haqida ham biz siz bilan alifbi darsimizdan boshlab tanishgan bo'lsak hozirgi kunga qadar ularni o'qib o'rgandik qani aytingchi tovush va harflar nechiga bo'linar edi barakalla ular ga bo'linadi unli va undoshlar ularni ham o'z navbatida bo'lsa bo'ladi to'g'rimi demak bu haqida siz yana ham mukammal yuqori sinflarda o'rganib bo'lasiz. bundan tashqari biz nutqimizning kichik bo'lagi harf va tovushlardan nima hosil qilar edik barakalla bo'g'in hosil qilar edik bu bo'g'in haqida ham biz siz bilan boshlang'ich sinfda ancha ma'lumot oldik bo'g'inning qanday hosil bo'lishi ular qanday bo'g'inga ko'chirilishi so'zlarni bo'g'inga qanday bo'linishi haqida ham gaplashdik barakalla bu bilan bilimlaringiz tugamadi endi siz ularni yuqori sinfda davom ettirasiz keling endi biz siz bilan ana shu o'tgan barcha mavzularimiz bo'yicha amaliy mashg'ulotni birgalikda bajarsak marhamat daftaringizni ochib bugungi sanani qo'ying va tovush harf tarkibiga ko'ra tahlil qilamiz buning uchun sizga so'z beriladi o'ylaymanki siz men bilan birgalikda bu so'zni tahlil qilib borasiz tayyormisiz yozib bo'ldingizmi demak birinchi topshiriq tovush harf tahlili undagi so'zga e'tibor bering yozing daftaringizga maqsad yozib oldingizmi ana endi shu so'zni nechta tovush nechta harfga bo'linishini yozishimiz kerak edi siz allaqachon uni yozib oldingizmi? barakalla bilag'onlarim unda oltita tovush va oltita harf bor edi endi esa nimani yozamiz to'ppa to'g'ri ularni unli va undoshlarini marhamat avval unlilarni yozib oling tekshirib ko'ringchi unli tovush ikkita u ikkita a harfi bilan ifodalangan endi esa navbat undosh tovushga u to'rtta edi va u to'rt xil undosh harf bilan ifodalangan m q s va d bilamizki undosh tovushlar o'z navbatida jarangli va jarangsizlarga bo'linar edi keling avval jaranglilarni yozib olamiz yozib oldingizmi marhamat tekshirib oling jarangli undosh tovushlar bu so'zda m va d jarangsizlari q va s si. Sizda ham shunday bo'ldimi unday bo'lsa siz bu mavzuni yaxshi o'zlashtirib olibsiz marhamat keyingi topshiriqqa o'tamiz bu topshirig'imiz esa so'z tarkibi tahlili deb nomlanadi biz bunda so'zlarning asos va qo'shimchalarini ajratgan edik keling men sizga so'z aytaman shu so'zni siz so'z, soz tarkibiga ko'ra tahlil qilib tepasiga chizib oling viloyatida yozdingizmi demak viloyat bu asos qanday chizdingiz barakalla yuqorisiga i e bu egalik qo'shimchasi da o'rinpayt kelishigi bu qo'shimchalarni ham tegishlicha belgilab oldingiz marhamat endi esa mustaqil ravishda shu ikkala so'zni o'zingiz so'z tarkibiga ko'ra tahlil qiling shifokorning gulzor marhamat tekshirib sure oling shifo bu asos kor bu barakalla ot yasovchi qo'shimcha binokor bastakor kabi Ni qaratqich kelishigi qo'shimchasi endi gulzorga o'tamiz gul bu asos zor bu ot yasovchi qo'shimcha joy nomlarini yasovchi qo'shimcha edi to'g'rimi barakalla o'ylaymanki bu topshiriq ham sizga qiyinchilik tug'dirmadi navbatdagi topshirig'imizga o'tamiz fel so'z turkumining tahlili berilgan so'zni yozib olamiz va ba albatta so'rogini ham yozing bu nomlandi deb nomlangan nomlandi degan so'z nima qilindi nomlandi bu fe'l u qanday fe'l bo'lishli fe'l nom asos lan fe'l yasovchi qo'shimcha di o'tgan zamon qo'shimchasi uchinchi shaxs birlikda esingizda bo'lsa shaxs son qo'shimchalarini o'tganimizda uchinchi shaxs birlikda o'tgan zamonda qo'shimchalar yo'q edi demak di zamon qo'shimchasi undan keyin qo'shimchasi yo'q emas uchinchi shaxs birlikdagi qo'shimcha deb aytishimiz to'g'ri bo'lardi marhamat davom etamiz endigi navbat sifat so'z turkumiga sifatlarni tahlil qilamiz marhamat sifatni daftaringizga yozib oling bu chiroyli savoli qanday bu sifat sifatni turlariga ko'ra yozar edik chiroyli bu xil xususiyat li to'g'ri sifat yasovchi qo'shimcha biz tahlil yo'llarini eslab boryapmiz to'g'rimi siz uni daftaringizga yozib borsangiz yozda ta'til vaqtida siz o'zingiz ustingizda ishlash uchun zamin tayyorlab olgan bo'lasiz yozib ulgurdingizmi marhamat so'nggi so'z turkumimiz bu son so'z turkimi. son so'z turkumidagi so'zimiz besh nafar qancha u son son ham turlarga bo'linar edi tartib son va sanoq son bu qanday son sanoq son nafar so'zi barakalla son so'z turkumida 4 sinfda son bilan birgalikda keladigan hisob so'zlar bor ekanligi haqida ham gaplashgan edik bu yerda nafar hisob xosop so'z hisoblanadi mana aziz o'quvchilar biz siz bilan so'z turkumlarini qanday tahlil qilishni eslab yana bir marta daftarimizga yozib oldik endi esa keling yana qanday tahlillarni bajarganimizni ko'rib o'tamiz bu tahlilimiz gapning ifoda maqsadiga ko'ra turlari bo'yicha tahlili edi e'tibor bering biz yuqorida gap turlarini eslab o'tdik endi esa ularni gaplardan ajratib olamiz keling birgalikda o'qiymiz uning chiroyli uzun qalin va momiq yunglari bor bu darak gap u xabar mazmunini bildiryapti navbatdagi gapimiz u yozda gilos va uzumlarni kimlardan qo'riqlaydi barakalla bu so'roq gap Bepayon vatanimiz qanday go'zal bu his hayajon gap yana qanday gap turimiz bor edi agar siz buyruq gap degan bo'lsangiz gapingiz to'g'ri avval o'yla keyin so'yla bu buyruq gap edi endi diqqat qiling bolajon sen doim suyuksan bilib qo'y iqboli buyuksan abdulla oripovning iqboli buyuksan deb nomlangan she'ridan parcha keltirdim aytingchi bu gapni yana nima uchun yozdim barakalla biz 4 sinfda siz bilan gap turlari bilan birgalikda ularda uchraydigan ayrim holatlar haqida ham gaplashib o'tgan edik biz siz bilan gapda uyushiq bo'laklari bo'lishi mumkinligi haqida gapda undalma ishtirok etish haqida ham gaplashgan edik e'tibor bering mana bu so'zlarimiz uyushiq bo'lakli gaplar edi chiroyli uzun qalin momiq uyushib kelyapti gilos uzumlar uyushib kelyapti bolajon esa untalma kimgadir qarata aytilgan gap edi bu yerda bolajonga sizga qarata aytilyapti mana aziz o'quvchilar biz gap turlarini ham eslab oldik mana biz siz bilan to'rtinchi sinfgacha ona tilidan o'rgangan barcha ma'lumotlarimizni qisqa tezgina takrorlab oldik o'ylaymanki siz bu ma'lumotlar bilan yozgi ta'til vaqtida albatta o'z ustingizda ishlashda davom etasiz chunki hali olgan bilimlaringiz dengizdan bir tomchi uni esa ko'paytirish zarur eng asosiysi uni amalda qo'llay olishingiz kerak bo'ladi keling endi men sizga bir chiroyli to'rtlik bilan bugungi darsimizni yakunlasam tong ketidan tong otar nurafshon kun muborak yillar o'tar ong oshar ezgu zamondan darak shahdam qadamlar tashlang bo'lamiz otash yurak ming tomirli elatmiz buyuk turon mushtarak haqiqatdan ham aziz o'quvchilar bizni sizni kelajakda buyuk vatanimiz kutib turibdi o'ylaymanki siz unga munosib farzand bo'la olasiz shuning bilan bugungi ona tili darsimizni yakunlaymiz xayr salomat bo'ling